musulmon ummatidan g'aybga iymon keltirishi bilan boshqalardan ajrab turadigan ummatdan por ko'radiganlar chiqdi porga hmm. ishonadiganlar chiqdi katta musibat yuz berdi holbuki bu narsani rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari yo'q qilgan edilar folbinlikni kofirlik deb e'lon qilingan edilar fal ochish kufr degan edilar uni tasdiqlaganlar ham kofir bo'ladi degan edilar shuncha hadislar turib rasulullohni shuncha ta'limotlari turib islom ummatini shuncha iymon e'tiqodi turib yana ularni ichidan haligi holatlar chiqdi bugungacha davom etib kelyapti payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom kim folbinga borsa va uni aytganiga ishonsa muhammadga nozil qilingan narsaga kufr keltiribdi deganlar folbinga borib pol ochib qo'ying deb folbin ertaga u bo'lasan bu bo'lasan desa shunga ishonib yurgan odam rasululloh alayhissalotu vassalomga tushirilgan qur'onga shariatga islomga kufr keltirgan bo'lar ekan